Koronavirus bemorlari qanday davolanadi? Ularga bepul xizmat ko'rsatiladimi? Dori-darmon va ovqat masalasi qanday hal etiladi? Mayitni olib ketish shunchalar qiyinmi? Kun.uz jamoasi Toshkent shahrida joylashgan Zangiota 2 maxsus shifoxonasidan tasvirga olingan eksklyuziv kadrlarni namoyish etadi. Shifokorlar asl holat va vaziyat haqida batafsil ma'lumot berdi. Kompleks Zangiota onsiz. Zangiota davolanish kompleksi 2 qismdan tashkil topgan. Bular Zangiota 1 va Zangiota 2. Ular koronavirus yuqtirib olgan bemorlarni davolash uchun maxsus qurilgan shifoxona hisoblanadi. Qurilishdan tortib muolaja xonalarigacha barchasi maxsus qurilgan. Bu yerda xonalar boks uslubida tashkil etilgan. Ya'ni unga bemor tashqaridan kiritiladi. Bemor umumiy koridorda yurmaydi. Boshqa bemorlar bilan kontaktda bo'lmaydi. Tashqaridan kirdimi, davolangandan so'ng yana tashqaridan chiqariladi. Bu shifoxona 18 gektar maydonda joylashgan. Shifoxonani o'zi to'li proyekti 2000 o'ringa mo'ljallangan. Bugungi kunda bizda 1200 ta o'rin faoliyat ko'rsatyapti. Binolarning hammasi boks tizimida qurilgan deganim, mana shu bo'ladi. Mana shu eshik to'g'ri palataga kiradigan eshik mana. Palataga bemor qabul qilingandan keyin priyomni qabul bo'limidan skoriy mashinaga o'tkazilib, to'g'ri shutga olib kelinadi. Mana shu eshik ochiladi, u koridordan boshqa bemorlar bilan xodimlar bilan muloqotga kirmaydi. To'g'ri shutdan palataga kiradi. Bu eshikni kimdir ochishi mumkinmi? Ha, ochishi mumkin, faqat mana kodni biladigan odam. Mana kodi bor buni. Faqat tibbiy xodim shu bo'limda ishlaydigan xodimlar ochishi mumkin. Bo'lmasa bu eshik ochilmaydi. Faqat ichkaridan ochilishi mumkin. Ichkarida xuddi shunaqa kod tizimi bor. Kirsangiz mana ikkita eshik ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu birinchi eshik, ana ikkinchi eshigi bor palataga. Mana bu kirish joyi bilan palatani orasida ham prixozhiy deydimi, nima deydi? Kirish joyi. Koridordagi tibbiyot xodimlari bilan bemorlar bilan muloqotda shunaqa o'ylanganki, palatada koridorga chiqadigan ham kirish joyi bor orasida eshik. O'sha bitta eshik yopilmasdan turib, ikkinchi eshik ochilmaydi. Birinchi eshikni prixozhiyga chiqib yopganingizdan keyin bu eshikni knopkasini bosasiz, u ochiladi. Agar bu eshik yopilmasa, bu eshik ochilmaydi. Shunaqa tizim bu yerda yaratilgan. Поскольку COVID-19, COVID-19 hali ko'p o'rganilmagan, ammo shu narsani aniqki, virus virulentligi juda yuqori. Boshqacha aytganda juda yuqumli virus. Shu tufayli havodagi tomchi zarra orqali yuqishi muhim ahamiyatga ega. Zangiota kompleksida laminar havo almashinuv tizimi joriy etilgan. Havoni bunday shamollatadigan tizim Markaziy Osiyoda ham yo'q. Bundan maqsad bemor yotgan xonadagi havo doimo almashib turishi kerak. Xonaga esa HEPA filtrdan o'tgan havo kiradi. Shartli ravishda buni sterillangan havo deyish mumkin. Shifoxonaning yana boshqa o'ziga xos xususiyati shuki, bir yotoqda markaziy tizimga ulangan kislorod berish moslamalari mavjud. Shifoxona yaqinida murakkab tuzilmaga ega kislorod zavodi bor. U yerga kislorod 3 yo'l bilan yetkaziladi. Balonlar orqali suyuq holda va zavodning o'zida tayyorlangan kislorod ham foydalaniladi. Ultratovush apparatidan boshlab kompyuterni tomografiya deydi. Magnitni tomografiya deydi. Hammasi bizda mana shu nimalargacha bor. Asboblargacha bor. To'y kasal tushgandan bizda qabul bo'limidan hali sizlarga qabul bo'limini ko'rasizlar. Qabul bo'limida kasallik ko'rigdan o'tgandan keyin birdaniga kompyuterni tomografiya qilinadi. Uni o'pkasi qaysi darajada, nech foiz zararlangani
şu joyda o'zi de diagnoz qo'yiladi de, keyin bo'limga yotqizilib, shunga qarab bize dava buyurtiladi. Bu xizmatlar uchun pul olinadimi? Yo'q, bepul bu. Mana prezidentimizga, hukumatimizga katta rahmat. Bu betdagi kasallik yotishi, davolanishi, ovqatlanishi hammasi bepul. Dori-darmoni hammasi bepul. Как мы обеспечены медикаментами? Biz dori-darmon bilan qanchalik ta'minlanganmiz? Ko'pincha savollar uchrab turadi. Bemorlar dori olib kelishi kerakmi? Yaqinlardan dori so'raladimi? Masalani quyidagicha tushuntiraman. Bevosita koronavirusga qarshi qo'llaniladigan dorilar bilan shifoxona to'liq ta'minlangan. Shifokorning bu yerdagi vazifasi ikkiga bo'lingan. Birinchisi, u bemor og'irligi darajasini mohirlik bilan aniqlash lozim. Ikkinchisi, bemordagi kasallik bosqichini belgilash kerak. Shundan kelib chiqib, davolash boshlanadi. Nima bilan davolash esa tavsiyanomada to'liq ko'rsatilgan. Shifoxonamiz tomonidan asosan shu davlat standarti, ya'ni COVID kasalligini davolashda ishlatilgan barcha jamiyki virusga qarshi antibakterial, antikoagulantlar, antiagregantlarning barchasi shu shifoxona tomonidan ta'minlab berilmoqda. Koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolashda ishlatiladigan standart davo bo'yicha mana bu remdesivir preparati, yana favipravir mana preparatlari bizda 100% bor. Va bu bemorlarga beriladi. Undan tashqari yana qo'shimcha yondosh preparatlarimiz ham bor. Antikoagulantlar, antiagregantlar, mana men bilan antikoagulantlar, ya'ni chet el davlatlarida Xarelta nomi bilan mashhur bo'lgan preparatimizni O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan analog. Yana qo'shimcha antibakterial preparatlar. Yana u yoqda enoksiparin, giparin, barcha nimaki kerak bo'lsa hamma preparatlarimiz mavjud. Undan tashqari yana birinchi navbatda biz tibbiy buyumlarni ham yetkazib beramiz. Mana bu xonamizga o'tsak, o'tdi barchasi tibbiy buyumlar. Albatta shprits, kanyula, keyin paxta, bint, keyin bundan tashqari mana bu yerda ham xonamiz bor. Bu xonamizda har xil растворlar, eritmalar saqlaniladi. Asosan virusga qarshi ishlatiladigan dorilarimizni mana bu hozirgi ko'rsatgan xonamizda, birinchi xonamizda. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'pincha plaknidil dorisi to'g'risida muhokamalar bor. Bu yerda plaknidil ishlatiladimi? Bizani shifoxonada, ya'ni 2-sonli Zangiota Respublika maxsus shifoxonasida plakvinil dori vositasi ishlatiladi. Вот большая ошибка. Katta xato shuki, shifoxonaga keltirilgan og'ir bemorlar bungacha xususiy klinikalarda davolangan, uy sharoitida yoki tanishlarning maslahati bilan davolanadi. Tajribamizda Telegram orqali davolanganlarga duch keldik. Kasallik darajasi va bemorning og'irligi bevosita mana shu omilga ham bog'liq. Davolanish boshlanishi bilan bemorga noto'g'ri muolaja qo'llaniladi. Masalan, unga antibiotiklar tavsiya qilinyapti. Lekin antibiotiklar virusli kasalliklarda umuman ta'sir yo'qligi barchaga ma'lum. Paracels aytgandek, aslida hammasi zahar va uning miqdorini zaharni doriga aylantiradi. Ikkinchi xato esa gormon dorilar bilan yuz beryapti. Masalan, dexametazon juda kuchli gormon dori hisoblanadi. Tibbiyotda ushbu dori juda qiyin va qaltis vaziyatda qo'llaniladi. Ko'proq reanimatsiyada ishlatiladi. Lekin negadir xususiy klinikada xonadonda ishlayotgan shifokorlarning dexametazonni keng qo'llashi kuzatilyapti. Bu dori inson immunitetini tushirib yuboradi. Virus immunitetni jiddiy tushirganiga qaramay, dexametazon ham ahvolni og'irlashtiradi.
Ko'plab og'ir bemorlar shunday noto'g'ri muolajadan so'ng shifoxonamizga kelmoqda. Ko'pincha savollar tug'iladi, odamlar aytadi, joy yo'q ekan, bizni qabul qilmayapti degan. Mana shunaqa holatlarda nimalar yuz beradi aslida? Hozirgi kunda joylar bormi? Joy bemalol bizda. Bemalol. Asosiy 80-85% bilasizlar, yengil, o'rta og'ir, og'ir shaklda o'tadi. Bir 10-15% o'ta og'ir shaklda o'tadi. Og'ir va o'ta og'ir shaklda. O'sha 80-85% bemorlar yotsa eng ko'pi 10-12 kun yotadi. 12 kunda tuzalib, o'zini yaxshi his qilib chiqib ketadi. Mana shunaqa o'rin almashinchi bizda doimiy bo'ladi. O'rin bizda har doim bor. Vazirlar mahkamasini qarori bo'yicha 20-avgustgacha hamma xodimlar shu yerda yotib dam olib, ish vaqtida bu yoqqa ishga kelib, yaqin mana bu yerda bir 300 metr da borib kelib, shunaqa tizim bo'lgan edi. Endi 20-avgustdan keyin Vazirlar Mahkamasi ruxsat bergan sentyabrdan boshlab uyiga borib qatnab kelib, kimni sharoiti bo'lsa qatnab kelib ishlayveradi. Bu joy asosan tibbiy xodimlarga mo'ljallangan. 380 ta konteyner, 1080 o'rinli, ya'ni 1080 o'ringa tibbiy xodimlarga mo'ljallangan konteyner. Bu asosan tibbiy xodimlar o'z ish smenasidan chiqqandan keyin bu konteynerlarga kelib dam oladi. Xohlovchi tibbiy xodimlar uyiga ketadi, ya'ni vaqtda usulida. Xohla bu yerda qoladigan, xohlash, qolishni xohlagan tibbiy xodimlar kelib dam olib, keyingi smenasiga chiqishadi. Tashrif buyuruvchilar deymiz, bu pasetitili, bemorlarning qarindoshlari, yaqinlari bolnitsaga keladi. Bizda bu o'ta xavfli yuqumli kasallik bo'lgani uchun ular ichkariga kirgizilmaydi, lekin darvozani oldida biza telefonlar 10 ta telefon qo'yib qo'yganmiz. Telefonning tepasida bemorlarni yotgan palatalarning hammasiga bizda telefonlar o'rnatilgan. Ular o'sha telefon bo'yicha palata bilan ulanib, palata orqali o'zini qarindoshi, otasi, onasi yoki bolalari bilan bemalol hol-ahvolini bilib gaplashishi mumkin. Agar gaplashadigan ahvolda bo'lsa, endi reanimatsiya bo'limida gaplasha olmaydi bemorlar, qolgan bo'limlarning hammasida o'zi gaplashib, hol-ahvolini bilib ketishi mumkin, sharoitini bilib ketishi mumkin. Real vaqtda mana aytaylik, davolash muassasasi A blokini ko'radigan bo'lsak, demak, mana A blokda bu ikkita ayol kishi yotibdi 101 palatada va bitta joyimiz bo'sh. Demak, 3 palatalar 3-talik va biz ularni shu yerda nechta bo'sh joyligiga qarab turib, qabul bo'limidan bu yoqqa o'tkazamiz. Mana aytaylik, bitta bemor, bu bemorda demak, nima dori-darmon olyapti? Demak, 26 kunni kechki paytki holatda mana kundaligi, demak, oksigenatsiyasi 96 ekan, nafas soni 20 ta. Demak, barcha kerakli bo'lgan ma'lumotni shu yerdan olamiz va real vaqt mobaynida buni o'sha ya bemor yaqinlariga yoki qaysidir tashkilotga yoki kimgadir shu bemor haqida informatsiya ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni beramiz. Bizda shunday noto'g'ri tasavvur paydo bo'lgan. Zangiota kompleksida o'lim yuqori, u yerda noto'g'ri davolashadi. Qarindoshlaringiz o'limini istasangiz, u yerga yuboring. Bu umuman yanglish fikr. Chunki shifoxona aynan koronavirus bemorlarini davolash uchun tashkil etilgan. Koronavirus bemorlarini davolash uchun yaratilgan bizdagi sharoitlar boshqa hech qaysi shifoxonada yo'q. O'lim statistikasi bo'yicha hozir ta'kidlab o'tdingiz, bu masalada haqiqatda ham juda ko'pchilikda turli xil fikrlar bor. Hozir bugun sizning fikringizni eshitsak, umuman o'lim statistikasida yuritilayotgan raqamlar qanchalik ishonchli? Ularda berilayotgan odamlarda ishonchsizlik paydo bo'lishiga nima sabab bo'lyapti? Tibbiyot statistikasi tushunchasining o'zi murakkab materiya. Uni boshqarish qiyin. Bizda ma'lumotlar ishonchli beriladi. Masalan, bemor COVID dan vafot etsa, demak u virusdan vafot etgan bo'ladi.
Aslida bevosita koronavirusdan vafot etgan juda kam. Odamlar COVID-dan o'lmayapti. Misol keltiraman. Bir kun 149 nafar og'ir bemorlardan bir vaqtning o'zida PCR test oldik. Ularning ko'pchiligi odatiy davolanish muddatidan ko'proq shifoxonada qolib ketgan. Aniqlanishicha, ularning 97 nafarida yoxud 70% da koronavirus aniqlandi. Test javobi manfiy chiqdi. Amalda ular koronavirus bemorlari emas. Ammo virus ularda o'tib ketganiga qaramay, uning oqibat va asoratlari tanada qolgandi. Yurak qon tomir kasalliklar, qandli diabet, tromboz ko'rinishida virus oqibatlari yuzaga chiqqandi. Bemorda virus o'z ishini qilib o'tib ketgan. Organizm u bilan kurashgan. Ammo ikkilamchi bakteriologik infeksiya qo'shilib, ayniqsa qari va holsiz odamlarda, yo'ldosh kasalliklari bo'lgan bemorlarda boshqa kasalliklar avj olyapti. Shuning uchun ular koronavirus statistikasiga qo'shilmaydi. E'tibor qilsangiz, masalan, Rossiya statistikasida COVID to'g'risida gap ketsa, aniqlangan holatlar bo'yicha ma'lumot beradi. Bu kasallanish ko'rsatkichi emas, balki qancha odam virus bilan zararlanganini ular aniqlaganini anglatadi. Tibbiyot tahlilining mumtoz statistikasi bo'yicha kasallanish darajasini aniqlash imkoni yo'q, chunki ko'p odamlar COVID-ni oyoqda o'tkazib yuboryapti. Ko'pchilikda kasallik simptomsiz o'tyapti. Ko'pincha odamlarda shunaqa savol tug'ilyapti. Bu yerdan bemor agar vafot etsa, murdani olib chiqish juda ham qiyin, navbat kutib qolyapmiz degan masalalar ko'tarilyapti. Bu holat nima uchun yuz beradi? Shunaqa holatlar o'zi bo'lganmi? Endi bu juda noqish nima-ku hodisa, bu odam bemorlar o'lishi, kanishi o'lim bor hamma davlatlarda, butun dunyo bo'yicha. Ama bunu televizyondan hem koruyaptı, radyodan hem işte yaptı. Bizde hem boğup tuttu bu ölümler. Lekin şunaka ölümü alalmıyımız digene balkın birikti hakikatten hem vardır. Lekin bizde patanatomiya bölümü şu birinci ve ikinci sanlı zangataki şifakhanelerinin ortası da joylaşkan. Bizden uzak emas. Fakat bunu bir narsani bilib qo'yish kerak. Bemor bizda klinikiy smert degan bor, klinik o'lim va biologik o'lim degan bor. Orasida 2 soat bemor agar klinik o'limga tushgan bo'lsa, 2 soat u biologik o'limni tasdiqlash uchun 2 soat bo'limda ushlanadi. Undan keyin 2 soatdan keyin patanatomiya bo'limiga olib chiqiladi. Mana shu paytda agar kutib qolgan bo'lsa, bunu bize kutup kaldık deyip, şimdi ulan hem düşünse bolardı, kim bu seyem uzunu yakınını yokatkenden ki, ahvalı, asabı, bari cahide bu miydi? Bu lege bize tur düşünüşümüz gerek buna, sege bize tur karışımız gerek. Demek biz hazır şifahananın kabul ve diagnostika bölümünde turumuz. Ayta olasizmi, bu yerga bemorlar qanday vaziyatda keltiriladi, qanday qabul qilinadi? Bu kasalxonamizga shu COVID virus yuqqan bemorlarga taxmin qilingan yoki tasdiqlangan bemorlar keladi. Ko'p bemorlar bizga tez yordam mashinalarida shu qabul bo'limiga kelib, mana shu joyga to'xtaydi. Bemorlarni biz qabul qilib olamiz. Tez yordam mashinalari yana boshqa viziblar bo'lgani uchun boshqa chaqiriqlarga bu to'xtab turmasdan ketaveradi. Bizga mana Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ajratilgan tez tibbiy yordam mashinalari 2 ta ajratilgan. Bu avtomashinalar bizda tez tibbiy yordam mashinasida olib kelingan bemorlarni qabul qilib olib, kerakli tekshiruvlarni o'tkazib, undan keyin shu bo'limlarini, ular yotib davolanadigan bo'limlarni tashkil aniqlashtirganimizdan so'ng, bular shu bo'limlarga olib borib qo'yishadi. Demak, bu yerda bemorlar davolanish uchun kelayotganda shaxsiy mashinalarda olib kelish ham holatlari bo'ladimi? Da, bizga bemorlarni olib kelish shaxsiy mashinada kelish holatlari ham yuzaga keladi. Agar bemor ahvoli stabil bo'lsa, tashqarida turgan xavfsizlik xodimlari bemorlarni to'xtatib, bu yerda bizga xabar berishadi. Biz bu yerdan tez tibbiy yordam mashinasini jo'natamiz va unga ortib bizga olib kelib yotqiziladi. Aslida bu yerga kelayotgan bemorlarda o'sha koronavirus bor ekanligi qanday aniqlanadi?
Judayam ko'p holatlarda 95-99% holatlarda mana Toshkent shahri va viloyatlarda har xil sentrlar, mobil guruhlar tashkil qilingan, poliklinikalar, bemorlarda bo'lgan koronavirus holatlari yuzaga kelgan, shuni belgilari bo'lganda, ayniqsa shu shaharlarda tashkil qilingan saralash punktlaridan yoki o'sha mobil guruhlar, poliklinikalar tomonidan diagnoz aniqlanib, bizga yo'llanma bilan yuboriladi. Bizning kasalxonamizga ko'proq o'rta og'ir va og'ir holatda kechayotgan koronavirus bilan kasallangan bemorlar olib kelib yotqiziladi. Marhamat, hozir kirib ko'ramiz, bemorlarni qanday qilib qabul qilishimiz va diagnostika aniqlanishini men sizlarga o'zim ko'rsataman. Mana hozir biz qabul bo'limini kirish joyida turibmiz. Bu yerda mana birinchi bo'lib tashkil qilingan bu o'sha kol markazi tashkil qilingan. Bu yerda mana ikkita bizning xodimlarimiz bu yerda shu bemorlarning yaqinlariga beriladigan ma'lumotlarni aniq qilib berish tashkil qilingan. Bu yerda shu elektron tizimda har bir bemor familiyasi ismi-oti bilan kelishtirilgan. Har bitta bemor har kunlik holati, har bitta yozilayotgan kundalik bu elektron bazaga kiritib boriladi. Bemorlarning yaqinlariga bu kol markazimizga telefon qilgan holatda mana shu qizlarimiz ma'lumot berishadi. Og'ir bemorlarni, reanimatsion holatdagi bemorlarni olib kelish uchun biz tez tibbiy yordam markazi, Sog'liqni saqlash vazirligi bilan kelishilgan holda ularga biz o'zimizni telefon raqamlarimizni berganmiz. Mana bu tepada turgan ikkita uyali aloqa vositasi imenna shularga berilgan. Sababi og'ir holatdagi bemorni bizga olib kelayotganda ular olib chiqqan joydan aloqaga chiqadi. Bemor familiyasini aytadi, biz bu yerda kasallik tarixlarini tayyorlab, ular uchun reanimatsion holatdagi palatalarni, joylarni tayyorlab turamiz. Bemorlar yo'lda shu 1 minut ham ushlab qolmaslikka biz harakat qilib ishlayapmiz. Bemorlarni maksimal darajada tezroq, sababi koronavirus bilan og'rigan bemorlarni ko'pchiligi kislorodga muhtojlik holati bo'lgani uchun qabul bo'limida ham kamroq ushlab, tez davolash bo'limlariga yetkazishni tashkil qilganmiz. Bundan tashqari mana bu tomonda bizani tekshiruv, diagnostika, tashxis qo'yishga mo'ljallangan instrumental tekshiruv apparaturalarimiz joylashgan. Ko'rsatilgan eng oxirgi turdagi apparaturalar sifrovoy rentgen deyiladi bu, raqamli rentgen apparati. Bemorlar ichkarida tushadi, sirasi mana monitorda shakllanadi. Shu yerda o'zida bizga ma'lumot beriladi. Agar bemorga multispiral diagnostika kerak bo'ladigan bo'lsa, kompyuter tomografiyasi mana keyingi xonamizda. Mana bu xona mana yonma-yon yaqin joylashgan multispiral kompyuter tomografiyasi koronavirus bilan og'rigan bemorlarning pnevmoniya darajasini aniqlashda eng ishonchli bu tekshiruv usuli multispiral kompyuter tomografiya bo'lgani uchun bu ham tashkil qilingan. Eng ko'p bemorlarimizni mana kirib ko'rishingiz mumkin. Eng zamonaviy, eng anaqa usulda qilingan, o'sha eng oxirgi modeldagi kompyuter tomograf o'rnatilgan multispiral. Bu xonada mana bizi statsionar uzuy xonamiz. Bizga kelayotgan bemorlarni boshqa har xil boshqa kasalliklari ham bo'lishi, unga aniqroq diagnoz qo'yish va davolash jarayonida qo'shimcha kasalliklarni ham davolashga ixtisoslashtirilganligi uchun mana o'sha statsionar uzuy apparatlari qo'yilgan. Bundan tashqari bizga kelayotgan og'ir bemorlarimiz aytishimiz mumkin, masalan, uydan o'sha yaqinlari ahvoli birdan og'irlashgan paytda yoki tez yordam mashinalarida o'sha stabil og'ir darajada kelgan bemorlarni mana bu intensivniy palatamiz, intensiv palatada mana uchta bemorga даже mana sun'iy nafas beruvchi apparatlarni qo'yganmiz. Bunda o'sha CPAP apparati deymiz, IVL kislorod bilan ta'minlangan. Bemorlarni bemor shu yerda yotqizib, birinchi tibbiy yordamni ko'rsatib, undan so'ng davolash bo'limlariga yuborishga ham imkoniyatlarimiz juda hammasi yetarli. Demak, bu reanimatsiya bo'limi emas, shunchaki bu qabul paytidagi ko'rsatilgan yordami. Bu qabul bo'limidagi intensiv palata deyiladi, chunki bizga kelayotgan bemorlarning holati har xil bo'lishi mumkin, chunki bemorlarning holati soat sayin, minut sayin o'zgarish yuzaga kelgan bo'lishi uchun shunaqa paytda ham masalan qabul davolash bo'limlariga bemorlarni yetkazishda ham uzilishlar bo'lmasligi, ularga ko'rsatilgan yordamni to'xtab qolmasligi uchun mana bu xonamiz tashkil qilingan. Bu yerda mana apparatlar, hamma dori-darmonlargacha hammasi yetarli qilib joylashtirilgan. Bizani bo'limimiz asosan koronavirusli infeksiya bilan kasallangan bemorlarni qabul qiluvchi bo'lim hisoblanadi.
Bunda biz qabul bo'limida qabul qilingan hamma tashxislardan o'tgan, ya'ni MCKT tekshiruvidan, analizlardan hammasidan o'tgandan keyin, uni kartasi to'ldirilgandan keyin bizani orqa eshik tarafdan, bu qiz tarafdan har bitta palataga alohida kiritiladi. E'tiboringizga hozir masalan palatamni ko'rsatishim, qaysi tarafdan qanday qabul qilinishini hammasini ko'rsatib berishim mumkin. Mana marhamat. Kelganlarida ahvollari ancha og'ir, kislorodga muhtoj holda kelgan edilar. Biz xuddi shu priyomlikda qabul qilingandek, kasallik tarixi to'ldirilgandan keyin mana bu eshikdan qabul qilib olamiz. Bu eshikda o'zi maxsus kodlangan, mana tashqari tarafdan ham palata nomeri yozilgan bo'ladi. Hamda shu eshik bo'ylab qabul qildik. Darrov kichik tibbiy xodimlar joy qilib berishdi. Mana doktorimiz tayyor turadilar, chunki bizga kasal jo'natilgan zahoti telefonda xabar bo'ladi. Kasal ketdi. Biz bu yerdan kutib olamiz va darrov o'sha davolash muolajalarini etap-etap bilan davom ettiramiz. Bu yerda kelgan zamonim tomirimga uqul askarbinka saturatsiya almoshlashdi. Kerakli antivirusni dorilar ichdim ko'p. O'zi ham dorimizni otini eslab qolaldingizmi? Da, anti yozib ham qo'ydim. Paviperavir. Da, o'sha uni ichib oldim. Dori bu paviperavir yoki remdesivir. Paviperavir o'zini holatiga qarab, remdesivir ham o'zini holatiga qarab beriladi. Paviperavir tabletka usulida, remdesivir inyeksiya usulida. Onaxonga biz paviperavir berdik, sxemasi bo'yicha. Birinchi kuni qancha ichdingiz? Birinchi kuni 16 ta tabletka ichdim. 8 2 mahal 16 ta tabletka ichiladi. Undan keyin 3 tadan. Ha, 3 tadan 3 kun, 5 kungacha ichdim. Endi tamom bo'ldi. Mana bir hafta bo'lyapti kelganimga. Endi xursandman. Yaxshi ham shu yerga keldim. Bemorlarimizni o'zingizga tushuntirishgandek, eshiklari magnitli, qulflangan. Bu izolyatsiya maqsadida. Demak, bemorlarimiz bu tarafdan qabul qilingandan keyin bu koridordan faqat hamshiralargina kirib chiqishi mumkin. Yoki vrachlar kirib chiqishi mumkin. Meditsina xodimlari. Shuning uchun ularga hamma sharoit bo'lishi maqsadida knopkalar o'rnatilgan maxsus. Bu knopkani bossak, hamshiralarga signal boradi. Hamshiralar shu signal bo'yicha labbay deb javob berishadi. Shu signal bo'yicha ular chaqirib oladilar. Nima kerak bo'lsa, darrov yugurib yetib kelishadi. 127-chi palataga hamshira kerak. Xo'p, bo'ladi. Tak, bu yerda sanuzillarimiz bor. Sanuzillarimiz. Opaxon sizga yoqdi shakli. Kerakli gigiyena saqlashga hamma udobstvo bor. Ja, men ham shunchalik yaxshi deb o'ylamadim o'zi. Kelganimda lekin hech ham achinganim yo'q. Bu davolardan 30 sekund o'tishi bilan hamshiramiz yetib keldilar. Demak, hamma bemorlarga shunaqa biror yordam kerak bo'lsa, hamshiramiz yordam ko'rsatadilar. Agar zarur bo'lsa, shifokori yana chaqirishimiz. Esimda yo'q, qanday kelganman, nima uydagilarim hammasini xayrlash. Yo'q, mana 5 kun ichida odam saqlab qolishdi. Xudoga ming qatra shukr. Shunaqa qiyin momentda bula shunaqa organizovanni har doim odam bor. Руководство ждем, яхшы организация кылган буларны хаммасына катма-кат келишет. Давлениелерим түшүп кеткен иде, пульсларым жок иде. Кеше өлдү деп ойладым, өлдү хаммасынан хайлашып кеткен иде. Мана энди болду уйдан оокат алып келеди. Уйда оокат жемейм, ашуланы оокат оогзумга жокту негедир. Faqat bularni ovqatini yeyman. Nima tashkilotingiz bor? Hech qanaqa shikoyat. Rahmat ularga, ming-ming rahmat. O'layni odam qo'yishgandan keyin qanaqa shikoyat bo'lishi mumkin? Kelganlarda ahvollari juda ham yaxshi emasdi. Saturatsiyalari 50 gacha tushib ketgandi, kislorodlari. O'zlarida o't tufaklarini oldirgan ekanlar. Oshqozon ichak tizimini buzilishi juda kuchli edi. Yurak-qon tomir sistemasini yetishmovchiligi kuchli, undan tashqari jigar yetishmovchiliklari bilan. Mana ko'rib turganingizdek, qolaversa onaxona juda ham qon tomirlari nozik ekan. Mana angiokard qo'yib, har kuni hamshiralarimiz yordam berib, vrachlar kerakli muolajalarni hammasini olishdi. Har kuni yangitdan analiz olamiz. Hammasiga qarab, hozirgi kunda gemodinamika stabil. Qon tahlillaridagi o'zgarishlar hammasi ketdi.
uzları kelganda hech qanaqa ovqat yemagandilar ikki kun. Mana hozir ovqat o'zlari so'rab yeyotdilar. Suyuqlik ichishlari yaxshi. Ancha yaxshi tomonga o'zgarish bor. Endi kasallar yaxshi bo'lsa biz ham xursand bo'lamiz. Bu yerda berilayotgan dorilarni bemorlarning yaqin qarindoshlari olib keladimi yoki sizlar shu yerda mana shifoxonani aptekasidan olasizmi? Bizada deyarli 95-100% dorilar o'zimiz aptekamizdan olinadi. Chunki davlat ta'minoti bizani bolnitsamizga juda ham kuchli qaratilgan. Doim hamma dorilar arzon dorimi, qimmat dorimi farqi yo'q. Hamma dorilar o'zimizdan 95-100% beriladi. Ayrim paytda uzilish bo'lishi mumkin. Buni sababi bizada kasalligi oldindan prognozini bilmaymiz. Ko'p kasal kelgan paytida azgina yarim kun uzilish bo'lmasa, deyarli ta'minotimiz juda ham yaxshi. Hamma dorilar bizadan beriladi. Endi ba'zida bo'ladi kasallar o'zini masalan qon bosimi ko'tarilganligiga yoki bo'lmasa o'sha jigarini surunkali xastaligiga doim ichib yuradigan dorisini yonida olib yurishadi. O'sha dorilarni biz ichishni to'xtatmasligi tavsiya beramiz. Lekin biz uyga dori olib kelinglar deb qarindosh urug'lariga retsept yozmaymiz, chunki bunga hech ham zarurat yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu yerda necha kundan beri o'sha yerda davolanasiz? 16-dan beri reanimatsiyadan keyin 8 kun yotdim. 16-dan keyin beri o'tdim. Demak, siz bu yerga kelib birinchi reanimatsiya bo'limiga tushdingizmi? Reanimatsiya bo'limiga tushibman. 8 kun yotdim reanimatsiya bo'limida. Hamma sharoitlar yaxshi. Kasallik aniqlangandan ancha keyin kelgan ekansiz-ku, demak, bu yerga. Komandirovkaga ketgandim. Qashqadaryoda komandirovkadan kelsam shunaqa bo'lib qoldi. Kelib shu yerga tushdim men sizga. Hozir qanaqa, o'zingiz ahvolingiz qanaqa his qilyapsiz? Hozir ahvolim yaxshi, juda yaxshi. Reanimatsiyadan chiqqaniki umumiy bo'limga o'tkazishdi mana. Umumiy bo'limda hamma sharoitlar bor. Dori-darmonlar hammasi yaratilgan. Kamchiliklar yo'q. Nimalar bilan davolanyapti, bilasizmi o'zingiz? Har kuni belgilangan qilingan labor vrachlar hammasi belgilangan nazarchida bo'yicha qo'llab qilyaptimiz. Qurilish uchun vrachlar, boshlar hammasi qarashib, hech kamchiliklar yo'q. Avvalambor mana shu yerda ishlayotgan shifokorlarga, ishlariga omad. Yaxshi niyatlar bo'lsin, har doim ishlariga omad bo'lsin. Allohim shukrlar, har doim biz panohida asrasin. Otaxon juda ham yaxshilar, injiqmaslar. Hamma muolajalarni aytganimizdek qilib qabul qiladilar. Hamshiralarimiz bilada o'sha prom pozitsiyaga yotqizish, massaj, hammasini vaqtida o'tkazishdi. Hozir mana ahvollari yaxshi. Xudo xolasa vipiskaga tayyorlayapmiz. Положим на живот. Под живот положим подушку. Поставим его в такое положение и делаем вибромассаж лёгкими движениями и хлопками по спине, боковые, плечевые, плечевой пояс и боковые. После этого у больного сатурация поднимается получше, потому что лёгкие расправляются, и больному полегче дышать уже становится. Вот так. Hozir so'nggi paytlarda aynan siz aytib o'tganingizdek, ko'chada juda ham ko'plab odamlar bu kasallikni boshdan kechiryapti. Ba'zilar simptomsiz, ba'zilarda simptom juda ham og'ir kechyapti. Nima deb o'ylaysiz? Bundan keyin shifoxonani maydoni, uni quvvati kengayishi mumkinmi? Yoki mana shunday shifoxona yana yaqin atroflarda, sizlarga qo'shni bo'lgan hududlarda ham yana qurilishi mumkinmi? Chunki 2-chi, 3-chi to'lqinlarga biz tayyor bo'la olamizmi? Da. Bu yerda bir narsani chin yurakdan ta'kidlamoqchiman. Hukumatimiz virusga qarshi kurashda to'g'ri taktikani tanladi. Qo'shni davlatlardagi vaziyatga qarasangiz, ular bunday zarbalarga tayyor emas edi. Bizda bahor va yoz oylarida kuchli karantin choralari tatbiq etildi. Butun dunyoda qattiq karantin choralari kasallikni bartaraf etishi yoki to'xtata olmasligini ta'kidlangan. Lekin ushbu choralarni qo'llash mamlakatimizda ko'proq shifoxona qurish, karantin hududlarini tashkil etishga imkon berdi. Bizda kasallikning katta to'lqini iyul oyida kuzatildi. Yana bir to'lqindan mana shu kunlarda o'tib oldik. 15-avgustda karantin choralari yumshatilgandan so'ng to'lqin paydo bo'lgandi. Shifoxonadagi joylar haqida aytsam, ular doim yetarli. Ayni paytda shifoxona sig'imi quvvati 1200 o'ringa mo'ljallangan. Kasallik avj olgan to'lqinda ham 50-60 ta o'rin zaxirasi bo'lgandi. Shifoxonada yordamchi korpuslar ham tayyorlangan.
unda ham bemorlarni qabul qilish imkoniyati bor. Hozircha bunga ehtiyoj bo'lmayapti. Agar shifoxonani to'liq quvvatda ishga tushursak, Zangiota 2000 bemorni, kompleks esa 4000 bemorni qabul qila oladi. Bu Toshkent shahri va viloyati aholisiga xizmat ko'rsatish uchun yetarli. Lekin boshqa hududlarda yashovchi aholini qabul qilishni rad etmaymiz. Ular shifoxonamizda mavjud. Davolanishdagi eng yaxshi taktika o'pkaning zararlanishiga e'tibor qilish. Koronavirus o'pkaga o'tmasa, bemorda simptom ham ko'rinmaydi yoki u kasallikni juda yengil o'tkazadi. Shuning uchun o'pkaning zararlanish darajasiga jiddiy e'tibor qaratamiz. Buni aniqlashda kompyuter tomografiyasi ma'lumotlaridan foydalaniladi. Odamlarga yetkazmoqchi bo'lgan mujdam shuki, o'pkaning zararlanishi aniqlansa, shifoxonada yotib davolaning. Davolash ishini professionallar olib borishi kerak. Biz bemorni dastavval laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazamiz. Shu paytgacha prokalsitonin, didemir, feritin, immunoglobulin tekshiruvlari faqat xususiy klinikada o'tkazilayotgandi. Bizda hech qaysi COVID shifoxonasi bu xizmatlarni ko'rsatmagan. Bemorlar uyda davolansa, bunday xizmatlardan bepul foydalanish imkoniyati yo'q. Agar o'pkaning kam zararlangani mo'ljal qilib olinsa, uning zararlanishi soat sayin ortib ketishini inobatga olish kerak. Masalan, MSKT tekshiruvida o'pkaning zararlanishi 10% ko'rsatilgan bo'lsa, uyda davolanaman deb o'ylashi mumkin. Bir kun o'tib, bir soat o'tib, bu zararlanish 40-50% ga ko'tarilishi mumkin. Shifoxonamizda ko'plab og'ir bemorlar aynan kelgan paytda og'ir ahvolda bo'lgan. Xulosa qilib aytamanki, koronavirusga chalinsangiz, o'pkaning zararlanishi kuzatilsa, davolanish uchun shifoxonaga yoting. Shifoxonaning umumiy davolanish bo'limida bemorlar ko'p emas. Ularga haqiqatdan yaxshi g'amxo'rlik qilinishiga ishonch hosil qilganimizdan so'ng, reanimatsiya bo'limiga ham nazar tashladik. Ilk ko'zga tashlangani shuki, bo'limda davolanayotgan og'ir ahvoldagi bemorlarning deyarli barchasi yoshi katta insonlar. Ularning hammasi turli tuman tibbiy uskunalarga ulangan. Hamshiralar atala kabi quvvat bo'luvchi ovqatlarni ichiryapti. Kimdir apparatlarni nazorat qilyapti. Boshqasi muolajani davom ettiryapti. Shifoxonadan chiqish uchun ustimizdagi maxsus kiyimlarni yecharkanmiz, shifokorlarning sutkalab shu kiyimda mehnat qilishi qanchalar qiyin ekaniga amin bo'ldik. Biz shifokorlarga faqat bir yo'l bilan katta yordam qila olamiz. Jamoat joyida niqobda bo'ling. Kasallikdan saqlaning va ijtimoiy masofani saqlang. O'zingiz va yaqinlaringiz sog'lig'iga e'tiborsiz bo'lmang.